Qo'qon tumanida yashovchi fuqaro o'ziga tegishli bo'lmagan VAZ 2108 rusumli transport vositasini boshqarib, avariya holatini yuzaga keltirgan. Ushbu xavfli holat ijtimoiy tarmoqlarda keng jamoatchilikning muhokamasiga sabab bo'ldi. Yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan haydovchi topilib, qonuniy chora ko'rildi. Mazkur holat yuzasidan olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida ushbu transport vositasi va uning haydovchisi topildi. Aniqlanishicha, transport vositasiga taqilgan davlat raqam belgisi ham aslida mazkur avtomashinaga tegishli bo'lmagan. Boz ustiga, haydovchida transport vositasini boshqarish huquqini beruvchi guvohnoma ham bo'lmagan. Ayrim haydovchilar tomonidan bugungi kunda qo'pol qoidabuzarliklar sodir qilib, avariya holatini yuzaga keltirib, ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqalib ketishi oqibatida muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Shu o'rinda barcha haydovchilardan yo'l harakati qoidalariga qat'iy ravishda rioya etishlarini, aks holda ular tomonidan sodir qilingan har qanday holat yakunda ayanchli yakun topishi mumkinligini eslatib o'tamiz. Qoidabuzarga nisbatan bayonnoma rasmiylashtirilib, 3 million 300 ming jarima belgilandi.